Ukraina poytaxti Kiyev raketa hujumlariga tutilar ekan odamlar yer osti yo'li va metro bekatlarida boshpana topishga majbur bo'ldi. Який жах. Ми кожен раз, коли ракетна атака, коли шахет. Har safar raketa hujumi sodir bo'lganda dahshat boshdan kechiramiz. Shahid dron zarbalariga ko'nikib ham qolganmiz. Lekin qiyin dronlar uchayotganda bolalar maktabga bora olmaydi. Biz boshpana qidirishga majbur bo'lamiz. Shahedi letyat. A koli raketa, to zvyчайно ми ховаємося в укриття, в безпечне місце. Kiyevga chorshanba kungi Rossiya raketa hujumi avgust oyidan buyon amalga oshirilgan birinchi raketa hujumi bo'ldi. Havo hujumidan mudofaa kuchlari mamlakat bo'ylab 2 ta qanotli raketa, 2 ta ballistik raketa va 37 ta dron urib tushirilganini bildirdi. Kiyevda qurbonlar va katta vayronagarchiliklar haqida xabar berilmadi. Ayni paytda qish kirib kelishi bilan ukrainaliklar uzoq vaqt elektr uzilishlariga olib kelishi mumkin bo'lgan kattaroq hujumlardan xavotirdalar. Ukrainaga urushning 994-kuni xronikasi bilan tanishing. Men Hurmat Bobojon, assalomu alaykum. Aneksiya qilingan Qrimdagi Sevastopol shahrida do'kon oldida turgan mashina portlatildi. Uning ichida Rossiya Qora dengiz flotining yuqori martabali zobiti bo'lgani va u halok bo'lgani xabar qilinmoqda. Portlash 13-noyabr ertalab soat 10 lar atrofida Taras Shevchenko ko'chasida sodir bo'ldi. Mashina ichida haydovchi rus armiyasi harbiy zobiti bo'lgan, tez yordam yetib kelganida ular o'lik bo'lgan. Baza nashrining xabar berishicha marhum harbiy dengiz flotining 1-darajali kapitani bo'lgan, bu unvon polkovnik harbiy unvoniga mos keladi. Marhum ofitser 41-chi raketa kemalari brigadasi shtab kvartirasini boshqargan. Ukraina BBC xizmati SBUdagi manbalarga asoslanib, aneksiya qilingan Sevastopolda Rossiya Qora dengiz floti zobiti halok bo'lgan avtomobil portlashiga Ukrain maxsus xizmatlari aloqadorligi haqida xabar berdi. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Bryusselda NATO bosh kotibi Mark Rutte bilan uchrashdi. Biden ma'muriyati Donald Trumpning prezidentlikka qaytishi arafasida Ukrainani qo'llab-quvvatlashni kuchaytirishga harakat qilmoqda. Seshanba kuni AQSh davlat departamenti Shimoliy Koreya qo'shinlari Ukraina bilan urushda Rossiya kuchlari tarkibida jangovar harakatlarni boshlaganini ma'lum qilgan edi. Blinken NATO qarorgohidagi brifingda Shimoliy Koreyaning Ukrainadagi ishtiroki bo'yicha qat'iy javob bo'lishini aytdi. We had a very productive discussion today. Biz bugun Ukrainani Rossiyaning davomli tajovuzidan samarali qilish masalasini muhokama qildik. Shuningdek, Shimoliy Koreya qo'shinlarini masalasini ham. Shimoliy Koreya hozir jangga kiritilgan. Tom ma'noda jangovar harakatlarda qatnashmoqda. Bu qat'iy javobni taqozo qiladi. And we'll get a firm response. Prezident Joe Biden 20 yanvar kuni lavozimini tark etishdan oldin Ukrainaga yordamlarni kuchaytirishga umid qilmoqda, chunki Rossiya 1000 kilometrdan ortiq front chizig'ida ilgari siljimoqda. Rossiyaning Xitoy, Shimoliy Koreya va Eron bilan tobora rivojlanib borayotgan aloqalari Yevropa, Hind-Tinch okeani mintaqasi va Shimoliy Amerikaga tahdid solmoqda, deya bildirdi NATO bosh kotibi Mark Rutte. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan muzokaralar oldidan Parijda chiqish qilgan Rutte transatlantika birdamligi va Ukrainani bundan buyon ham dastaklash muhimligini urg'uladi. Rossiya bilan Xitoy o'rtasidagi aloqalar haqida gapirar ekan NATO rahbari Pekin Rossiya iqtisodiyotini, uning mudofaa sanoatini qo'llayotgani va xalqaro maydonda uning ovozini kuchaytirayotganini qayd etdi. Biz Ukrainani shunchaki jang maydonida dastaklashdan ko'ra ko'proq ish qilishimiz kerak. Biz Ukrainaga ziddiyat traktorasini o'zgartirish uchun zarur bo'lgan yordam taqdim etish orqali Putin va uning avtoritar tahdidlari uchun bahoni oshirishimiz lozim, deya iqtibos keltirgan Rutte so'zlaridan Amerika ovozi. O'z navbatida Emmanuel Macron Ukrainaga qancha kerak bo'lsa shuncha yordam berilishini talab qilishda davom etajagini ta'kidladi. Fransiya prezidenti buni Ukraina uchun tinchlik muzokaralariga yagona yo'l deb atadi. Shuni ochiq bayon qilishni istardimki, vaqti kelganda Ukraina bo'yicha ukrainaliklarsiz va Yevropa bo'yicha yevropaliklarsiz hech narsani qilib bo'lmaydi, deya qayd etdi Macron. Reuters agentligi NATO rahbari Mark Rutte'ning transatlantika aloqalari ahamiyati haqidagi so'zlari AQShning saylangan prezidenti Donald Trumpga qaratilganiga oid taxminni ilgari surgan. Trumpning yaqinda bo'lib o'tgan prezident saylovidagi g'alabasi Washington tomonidan Ukrainaning bundan buyon dastaklanishi yuzasidan Kiyev va Yevropaning boshqa poytaxtlarida turli xavotirlarni yuzaga keltirgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Kursk viloyatining ukrainalik harbiylar tomonidan egallab olingan hududlarini Donald Trumpning 2025 yil 20 yanvariga belgilangan
inauguratsiyasiga qadar qaytarib olishga umid qilmoqda. Bu haqda The Telegraph nashri xabar qildi. Nashr tanishib chiqqan Britaniya harbiy razvedkasi bahosiga muvofiq, yaqin kunlar ichida Rossiya Ukraina pozitsiyalariga qarshi dron hujumlarini kuchaytirishi mumkin. Shuningdek, 12 ming chog'li Shimoliy Koreyalik harbiylar Kursk viloyatidagi jangovar harakatlarga jalb qilinishi kutilmoqda. New York Times ma'lumotiga ko'ra, Kursk viloyatiga hujum hozirligi doirasida rossiyalik harbiylar Shimoliy Koreyadan kelgan harbiylar daxil 50 ming askarlik guruhni to'plashga muvaffaq bo'lgan. Ukrainalik tahlilchilar fikricha, Kreml Kursk viloyatiga hujumdan Ukrainaning Sumi viloyatining shimol-sharqiy qismida ilgarilash uchun ham foydalanishni rejalayotgan bo'lishi mumkin. Telegraf qaydichi Rossiya shu paytgacha ukrainalik harbiylar tomonidan avgust oyidagi amaliyot egallab olingan hududlarning taqriban yarmini qaytarib olishga muvaffaq bo'lgan. Avvalroq Washington Post gazetasi AQShning saylangan prezidenti Donald Trump o'tgan haftada Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qilgani, muloqot chog'ida u Putinni Ukrainadagi urush eskalatsiyasiga yo'l qo'ymaslikka chaqirgani haqida xabar qilgan edi. Kreml bunday so'zlashuv bo'lib o'tganini rad etgan. Saylovoldi kampaniyasi chog'ida Tramp prezidentlik lavozimiga saylangan taqdirda Ukrainadagi urushni bir kun ichida yakunlashga imkon beradigan yo'lni topishini bir necha marta ta'kidlagan edi. Ayni paytda respublikachilar nomzodi bo'lgan siyosatchi qanaqa konkret qadamlar qo'ymoqchi ekaniga aniqlik kiritgan emas. Dunyoning eng boy odami va Tesla kompaniyasining asoschisi Elon Musk 2024 yilgi prezidentlik poygasida Donald Trumpning asosiy ittifoqchisi sifatida siyosiy maydonda ko'rinish berdi. Trump Musk'ning yutuqlarini yuqori baholab, uni hukumat samaradorligi bo'yicha yangi komissiyaga rahbar etib tayinladi. Elon Musk Trumpning saylovoldi kampaniyasini faol qo'llab-quvvatlab keldi, uning mitinglarida qatnashdi, hatto unga 1 million dollar mablag' ham sovg'a qildi. His name is Elon Musk. He saved Uning ismi Elon Musk. U so'z erkinligini saqlab qoldi. Ko'plab ajoyib narsalarni yaratdi. U qayerda? Bu yerga kel, Elon. U birinchi bo'lib yirik Amerika avtomobil kompaniyasiga asos soldi. Qolaversa, uning raketa kompaniyasi orqali amerikalik astronavtlarni koinotga jo'natishimiz mumkin. Bu yerga kel, Elon. Boshqaruvni qabul qil. Musk Trump ma'muriyatida muhim ta'sirga ega bo'lishi kutilmoqda. U SpaceX kompaniyasi ustidan federal nazoratni tanqid qilib, haydovchisiz boshqariladigan texnologiyalarga to'siqlarni kamaytirishni taklif qildi. Trump Muskning kosmik tadqiqotlar va elektr transport sohasidagi yutuqlarini maqtab, uni saylov kompaniyasi paytida bir necha bor sahnaga taklif qilgan. I will create a government efficiency commission task with conducting a complete financial and performance audit. Men butun federal hukumatning to'liq moliyaviy va samaradorlik auditini o'tkazish va tavsiyalar berish bilan shug'ullanadigan hukumat samaradorligi komissiyasini tuzmoqchiman. Hozirgidek davom eta olmaymiz. Elon garchi bo'sh bo'lmasa-da, bu vazifani boshqarishga rozi bo'ldi. Task force be interesting if he has the time. It'd be a good one to do it, but he's agreed to do it. Biroq ba'zi masalalarda Tramp va Maskning qarashlari turlicha, xususan iqlim siyosati bo'yicha. Mask uglerodsiz energiya yechimlarini targ'ib qiladi. Tramp esa iqlim bilan bog'liq loyihalarni moliyalashtirishni to'xtatishga hamda Kaliforniyada to'liq elektromobillarga o'tish tashabbusiga qarshi chiqishga va'da bergan. Shunga qaramay, ularning ittifoqi ancha mustahkam ko'rinmoqda. Musk saylovoldi mitingidagi chiqishida Tramp konstitutsiyani saqlab qolish uchun g'alaba qozonishi kerakligini aytgan. Rossiya sudi moskvalik pediatr Nadejda Bunyanovani 5,5 yilga ozodlikdan mahrum etdi. Unga rus armiyasini obro'sizlantirish aybi qo'yildi. Bu bema'ni, absurd ayblov. Bema'nilikdan boshqa narsa emas bu. Men hammangizni ko'rganimdan xursandman. Sudga kelganingizdan xursandman. Mening taqdirimga befarq bo'lmaganingiz uchun sizlarga rahmat. Prokurorlar o'tgan hafta 68 yoshli Nadejda Buyanovani Rossiya armiyasi haqida soxta xabar tarqatgani uchun 6 yillik qamoq jazosiga hukm qilishni so'ragan edi. OVD Info huquq loyihasiga ko'ra, Rossiyada mingdan ortiq odam urushga qarshi chiqqani uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan. 20 mingdan ortiq kishi esa norozilik namoyishlarida qatnashgani uchun hibsga olingan.
Pentagon maxfiy hujjatlarni oshkor qilgan Jek Teyshira 15 yillik qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. AQSh havo milliy gvardiyasi xizmatchisi Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga oid maxfiy hujjatlarni sizdirgan Teyshiraga maxfiy ma'lumotlarni qasddan saqlash va uzatish bilan bog'liq 6 ayblov e'lon qilingan. U yuqori martabali zobit bo'lmasa-da juda maxfiy fayllarni saqlagan. Prokurorlarning aytishicha, u Ukraina va Rossiyaga tegishli maxfiy fayllarni Discord xabar almashish ilovasi orqali gamerlarga sizdirgan. U fayllarda Ukrainaga taqdim etilgan uskunalarga oid ma'lumotlar ham bo'lgan. Federal prokurorlar buni AQShda kuzatilgan eng shov-shuvli josuslik amaliyoti deb atamoqda. Prokurorlar Teyshiraga 17 yillik qamoq jazosi berishni so'ragan, bu jazo harbiy xizmatdagilar uchun ogohlantirish bo'lishiga umid qilgan. Teyshiraning advokatlari jazo muddatini qisqartirishni so'ramoqda. Ularning ta'kidicha, Teyshira hech qachon Qo'shma Shtatlarga zarar yetkazishni maqsad qilmagan, balki do'stlariga dunyo voqealari, jumladan Ukraina urushi haqida ma'lumot berish istagida bo'lgan. Teyshira 2023 yil aprelidan beri hibsda saqlanmoqda. Bugungi anashular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda bo'layotgan voqea-hodisalarni Ozodlik sayti va tarmoqlardagi kanallarda kuzatib boring. Ushbu video ostiga albatta like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.